Bugun senga so'rasan. Ada, o'zi 500 ming so'm yoqib qo'ygan pulimga yaxshi velosiped beradimi, ha? Olamiz, bolam, olamiz. Hozir shu magazinga kirib so'rab oling. E, o'g'lim, tinchlikmi, nima bo'ldi? Ada, ana amakini qarang. Xo'sh, nima bo'pti, bolam? Nega bunaqa ahvolda o'tiribdilar? O'g'illari yo'qmi? Bilmasam, bolam, bordir. Qorinlari ham ochib ketgandir. Ada, shu velosipedga yig'gan pulimni shu dodaga beraylik. Velosipedni keyin olaveramiz o'zimiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Doda, mana shu sizga. Nega? Shu pulni sizga ilingan insonni duo qilib qo'ysangiz bo'ldi. Amin. O'sha odamni tanini sog', xonadoniga rizqi baraka bergin. Baxtli qilgin. Allohim o'zing mukofotlagin. Allohu akbar. Ada, zo'r ish qildik-a. Ha, bolam, zo'r ish qilding. Shunaqa farzand bergan Allohim o'zingga behisob shukr.